İctimai tarmoqlarda tezlikni qayd etuvchi radarlarga tushgan huquqbuzarliklarning video tasviri bo'lmasi Photoshop dasturida ishlangan degan xulosa qilinadi va jarima bekor qilinishiga asos bo'ladi degan xabarlar tarqalmoqda. Bu xabarlar asossiz va haqiqatga to'g'ri kelmaydi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2021-21-apreldagi 232-sonli qaroriga ko'ra, tadbirkorlik subyektlari tomonidan o'rnatiladigan yo'llardagi ayrim qoidabuzarlik holatlarini qayd etadigan kameralar bo'yicha talablar belgilangan. Mazkur qaror bilan tasdiqlangan nizomning 2-lavhasiga ko'ra, qoidabuzarlik holati aks etgan 6 soniyadan 10 soniyagacha bo'lgan video lavha va uning havolasi ma'muriy amaliyot kompleks avtomatlashtirilgan axborot tizimiga yuborilishi kerakligi ko'rsatilib o'tilgan. Xo'sh, video lavha nima uchun kerak? Yo'llarda maxsus kameralar orqali aniqlanadigan shunday qoidabuzarlik turlari bor. Ayrimlarini sanab o'tamiz. Qarama-qarshi harakatlanish mo'ljallangan tomonga chiqib harakatlanish, svetoforning ta'qiqlovchi ishorasida harakatlanish, svetoforning ta'qiqlovchi ishorasida to'xtash chizig'ini bosib to'xtash, shuningdek, yo'ldagi bir uzluksiz yo'l otiq chizig'ini bosib harakatlanish kabi qoidabuzarlik holatlarining sodir etilish jarayonini ma'muriy amaliyot xodimi video lavha orqali ko'rib, yo'l harakati qoidalariga yondashgan holda tegishli tartibda tasdiqlaydi. Tezlikning me'yordan oshirilishi esa maxsus avtomatlashtirilgan kamera orqali qayd etiladi. Xodim ushbu jarayonda kamera orqali olingan fotosuratdagi davlat raqam belgisiga e'tibor qaratadi va belgilangan tartibda qoidabuzarlik holatini tasdiqlaydi. Ko'rib turganingizdek, mazkur jarayonda boshqa qoidabuzarliklar singari tezlik bilan bog'liq holatda video lavha talab etilmaydi. Ya'ni barcha jarayonlar tezlikning belgilangan me'yordan ortiqligi, ya'ni o'lchovlari maxsus kamera orqali qayd etiladi. Shuningdek, Vazirlar Mahkamasining 2018-20-sentyabrdagi 247-sonli qaroriga asosan jamoatchilik nazorat sifatida fuqarolar yo'lda qoidabuzarlik holatini ko'rganlarida video registrator yoki qo'l telefonlari orqali videoga olib, video jarima dasturiga yuborishlari mumkin. Mazkur jarayonda ham yuqorida aytib o'tganimizdek video talab etiladi. Sababi videoni ko'rish orqali ma'muriy amaliyot xodimi qoidabuzarlik alomati mavjud yoki yo'qligini o'rganadi va belgilangan tartibda tasdiqlaydi. Tushuntirishimiz yakunida yana bir bor ta'kidlab o'tamiz. Tezlikning me'yoridan oshirilishi bilan bog'liq qoidabuzarlik holati maxsus kamera orqali avtomatik tarzda qayd etiladi. Ya'ni xodim qo'shimcha tarzda video lavhaga e'tibor qaratilishi talab etilmaydi. Ijtimoiy tarmoqlarda aytilganidek, fotosuratni Photoshop orqali o'zgartirish mumkinligi noto'g'ri, haqiqatga to'g'ri kelmaydi. Maxsus dasturlarda Photoshop mavjud emas, suratlarni hech qanday tarzda, hech qanday usulda o'zgartirib bo'lmaydi.